100 million yutgan odamimiz 7, 8, 9, 10. Qarzlar bor, kreditlar bor, yopish kerak aka hammasini. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Kecha 100 million yutgan odamimiz o'zlari Moskvadalar, o'zlari yaqin ukalarini jo'natibdilar. Bu pulni hozir o'z egasiga topshiramiz. Sizlarni esa 1, 2, 3, 4, 5 ta Cobalt kutyapti. Keyingi jonli efirimizda уже основной sovg'alar, ya'ni Cobaltlarni o'ynashni boshlaymiz. Sharti juda oson va oddiy. Birinchi o'rinda eng faol ishtirokchi g'olib bo'ladi. Shuning uchun aktiv bo'lishingiz kerak. Undan ham bosh sharti esa 204 tagina homiy qoldi. Bu homiylar kamayib boradi. Hammasiga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak, shoshilmasdan. Blok bo'lib qolsangiz, 12 soatda blok ochiladi, davom ettirasiz homiylarga obuna bo'lishni. Va mana bu yerda Telegram boti bor. Shu botga o'tasiz, hamma kanallarga obuna bo'lasiz, bo'ldi. Va keyingi g'oliblarni kommentariyada emas, kecha bosh og'riq juda ko'p bo'ldi kommentariyada, 1 million 100 ming komment bo'libdi. Shuning uchun kommentda emas, keyingi Cobaltlarni random programmasi orqali aniqlaymiz. Random programmasi esa eng faol ishtirokchini g'olib deb e'lon qiladi. Uning uchun esa shu videoni eng ko'p do'stiga jo'natgan ham g'olib bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu videoga maksimum layk bosgan ham, 10 talab profilda ishtirok etgan ham g'olib bo'lishga da'vogar bo'ladi. Va bu videoni o'z storiesiga qo'yish kerak. Kommentiga esa yuzlab do'stini belgilasa ham bo'ladi. Kecha yutgan g'olibimiz yaqin o'zini ukalarini jo'natibdilar. Assalomu alaykum. Mana, sanab turing, men ungacha hozir telefonda o'sha uka bilan ulaymiz. Assalomu alaykum, Islombek. Va alaykum assalom. Tuzukmisiz? Sog' salomat, charchab qolmadingizmi? Zo'r aka, rahmat. Siz Yaxshimisiz? Rahmat. Moskvadasiz, siz bilan kecha bog'landik, kelolmasligingizni tushuntirdingiz. Birinchi reys bilan kelgan taqdiringizda ham sabablarini tushundingiz. Shuning uchun biz sizga ishongan holatda, переписка mizdan kelib chiqqan holatda shu odamni jo'natdingiz, shu ukangizni qo'llariga topshirdim. Bo'ldi, bo'ldi aka, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Boringlarga shukur. Dil izhorlari bo'lsa gapiring, dil izhorlari bo'lsa. Keyingi Cobaltlar yutish imkoniyati bor. Imkoniyatdan foydalanasizmi, yo'qmi? Keyingi Cobaltlar. Foydalanamiz, обязательно aka, chunki ularda konkurslarda qatnashamiz. Hozir ham hayajonda, hali ham o'zini kelganim yo'q. Nima qilasiz 100 millionni? Shuni aytib yuboring, 100 millionni nima qilasiz? Aka, rosa shunaqa vaqtida bo'ldi, qarzlar bor, kreditlar bor, yopish kerak aka hammasini, xullas, o'yingacha. Omonatni topshirdik. Boringizga shukur aka. От души. Rahmat. Omonat topshirdik, mana shu okamdan olasiz, pasportlarini tekshirdik. O'sha siz jo'natgan odam, o'zi ishongan odamingiz ekan. Oldingizmi? Oldik. Oldim. Assalomu alaykum, Islom aka, yaxshimisiz? Tabriklayman aka. Uzog'idan quvontirsin. Aka, olib oldilar omonatingizni, Oldim, berib omonat qo'ydim. oldim. Sizdan ishtirok eting. Hurmatli do'stlar, bizani konkursimiz hali endi boshlandi. Cobaltlar shu bo'yi turibdi. Tez shartini bajaramiz va milliy avtodan Cobaltlarni minib ketamiz. Bundan oldin ham ko'pini minib ketishgan.